O'rtoq, ikkita qarmoq oldi, baliq qilib yuboraymizmi? Og'ayni, qanaqa balu? Pul tashlaylik, boraylik, baliq olaylik, pishirib yeylik, qiynalmaylik. Bo'ldi, bo'ldi, o'zing qiynama, bo'ldi, qiynalib ketding, ey. G'arbga sayohat. Ali, Ali! Baliq tutgani boraylik. Qalmoq yasaymizmi? Nariyoqqa qarab tur, ishtonim kiyib olay. Yashasa bo'ladi. Jigarim. Ado, ha, Xonsaroy Bahor loyihasida yangi uy olaylik. Hamma olgan ekanda. Yo bo'lmasa ham bitta divan olaylik, yerda yotib yezdirib ketdi yo'qda. O'g'lim bechora. Ambulatoriyaga admin bo'lgisi keladi-da. Ro'zamanda. Ochib olay. Admin emas, direktor qilaman, o'g'lim. Ada, 100 ming berib turing. Nevarangiz tegini qo'llab qo'yapti-da, pampers yetkazib bo'lmayapti. Bo'ldi, yechib tashlar uni, ye, u ham nafas olsin. Kim atir sepdi deb bunday nafas olsin. E qo'shni bola, ko'p suv o'ynama, kiyib qo'yasan. Yashamaylikanda.